Ya, assalomu alaykum, azizlar, barchaga salom. Sizlar bilan Bek Metal Tuning xizmatlari. Xudo xohlasa, sizlarga hozir bitta zo'r maxluq ko'rsatmoqchiman, akalar. Bir ko'rib baho berasizlar. Вытечка olganmiz заказ. Oshxonaga. Xudo xohlasa, bor g'uborimi, qizig'i yo'q. Maxluq olib kelganmiz. Kichkinagina oshxonaga. Bir ko'rib baho beringlarchi. O'ngga qaranglar, monga qaranglar, tebranishiga qaranglar, akalar. Shunaqa motorlarni xudo xohlasa Chorsu bozor, Qo'qon bozor tanlab-tanlab, chertib-chertib otib olganmiz, sotib olganmiz. Diametrlari 400lik, 400lik. O'ngga qaranglar, monga qaranglar, motorini diagonaliga ko'ringlar, akalar. Xudo xohlasa o'ta chiroyli, o'ta kuchli. Xudo xohlasa o'zini oqlaydi.